Assalomu alaykum qadirdonlar, omonmisizlar? Tinchmisizlar? Mana shunaqa gaplar, hayot davom etyapti. Bu yerda hayvonlar, vashi vip ekan. Qo'ylar, mollar vip ekan. Tog'lar. Qo'yinlar. Ketyapmiz Chortoqda, Chortoq yo'llariga o'xshaydi. Bormi shunaqa yo'llar, udur-budur notiklar. Bizgacha joylashib olishgan ekan, qoyil. Qoyil.
Afganiston mu bu? Shulgi issiq joyga o'xshadi. Voy. Ketemiz pastga, tepaga yetib chiqdik. Biz tushib ketamiz pastga. Adashmasam pastga olmaymiz. Qo'yilmasin, ay, tog'dagi qo'ylarni